Yuqori daromad, iPhone 17 Pro Max, 5 ta tilla uzuk va bundan tashqari 2 oy ichida 1000 ballga chiqish dasturini sizlar uchun tayyorladik. Siz Elsa kompaniyasining hamkorisiz. Birinchi liniyangizda 5 ta faol hamkor bor. Yangi hamkordan tortib lidergacha. Har bir hamkoringiz oktyabr va noyabr oylarida yangi hamkorlar a'zo qiladi va ular bilan birgalikda 200 ball bajaradi. Eslatib o'tamiz, yangi hamkorlarni aynan oktyabr va noyabr oylarida birinchi liniyangizga a'zo qilishingiz kerak bo'ladi. Va'da qilingan sovg'alarni aksiya shartlari to'liq bajarilgandagina, ya'ni har bir 5 ta hamkor yangi hamkorlar bilan birgalikda 200 ballni bajarsa, qo'lga kiritadi. Agar ulardan birortasi shartni bajarmasa, jamoada hech kim sovg'a ola olmaydi.